Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Shavkat Mirziyoyev Alisher Qodirovning taklifiga munosabat bildirdi. Bu mutlaqo noto'g'ri gaplar. Soliq qo'mitasi Alisher Qodirovning munozarali taklifi bo'yicha munosabat bildirdi. O'zbekiston Qandahordagi terrorchilik harakatini keskin qoraladi. Shavkat Mirziyoyev 20 million so'mlik oylik olayotgan jarroh haqida gapirdi. Taliban delegatsiyasi O'zbekistonga keldi. Shavkat Mirziyoyev Alisher Qodirovning taklifiga munosabat bildirdi. Shu chetda yurgan vatandoshlarimizdan daromad soliqqa tortish degan masalalar ham ko'p chiqyapti. Bu mutlaqo noto'g'ri gaplar. Bular bizni mana shu hozirgi sharoitimizda juda katta sadoqat bilan vatanga, farzandlarga xizmat qilyapti. Men ularni fidokorona farzandlarim va fuqarolarim deb o'ylayman. Iloji boricha janajon vatanimizda sharoit yaratib, tadbirkorlikni rivojlantirib, hamma sohada ijobiy o'zgarishlar qilib, ularni albatta vatanga qaytarish uchun qarorlar qabul qilamiz. Men xudo xolasa necha yil rahbar bo'lib ishlasam, hech qachon O'zbekistonda sizlarga faqat va faqat imkoniyat yaratamiz. Iloji boricha soliqni kamaytirishga harakat qilamiz. Soliq qo'mitasi Alisher Qodirovning munozarali taklifi bo'yicha munosabat bildirdi. Prezidentlikka nomzod Alisher Qodirovning xorijdagi mehnat migrantlarini soliqqa tortish to'g'risidagi shov-shuvli taklifiga Davlat soliq qo'mitasi munosabat bildirdi. Davlat soliq qo'mitasi matbuot kotibi Muzaffar Nazarovning qayd etishicha, O'zbekiston soliq qonunchiligida muhojirlardan olinadigan daromad solig'i belgilanmagan. Hozirda bunday taklif yoki buni amalga oshirish bo'yicha harakatlar ham yo'q. Avvalroq Milliy tiklanish demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Alisher Qodirov Andijon viloyatidagi saylovchilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda migrantlardan ham soliq undirish taklifini bildirgani keng muhokamalarga sabab bo'lgan edi. O'zbekiston Qandahordagi terrorchilik harakatini keskin qoraladi. O'zbekiston 2021-yil 15-oktyabr kuni Qandahor viloyatidagi masjidda sodir etilgan hamda ko'plab insonlarning halok bo'lishiga olib kelgan navbatdagi terrorchilik harakatini keskin qoralaydi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi bayonot berdi. Bunday g'ayri-insoniy hujumlar vaziyatning yanada keskinlashuviga olib keladi va Afg'onistonda uzoq muddatli tinchlik o'rnatilishiga to'sqinlik qiladi. Afg'oniston hukumatining mamlakatda bu kabi hodisalarning oldini olish uchun qo'shimcha choralar ko'rish harakatlarini olqishlaymiz. O'zbekiston hukumati halok bo'lganlarning oila a'zolariga va yaqinlariga samimiy ta'ziya izhor etadi. Shuningdek, jarohatlanganlarning tezroq sog'ayib ketishini tilaydi, deyiladi bayonotda. Eslatib o'tamiz. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, xudkushlik qurbonlari soni 70 kishiga yetgan. Shavkat Mirziyoyev 20 million so'mlik oylik olayotgan jarroh haqida gapirdi. Menga bir o'qituvchi aytayapti, 3 yil oldin 1,5 million so'm oylik olardim, hozir 5,5 million olyapman. Siz meni ilmga qaytardingiz, dedi. Andijondagi klinikada xirurgiya kafedrasi mudiri men bilan uchrashuvda shunday dedi. Men fan doktoriman, kafedra mudiriman, jarrohman. 5 yil oldin 1 million 700 ming so'm oylik olardim. Odamlar qo'liga qarashga majbur edim. Hozir 20 million 500 ming so'm oylik olyapman. Yuzim yorug' bo'ldi. Qo'lga qarashimga hojat qolmadi. Men avval ham aytganman, o'qituvchilar maoshini 1000 AQSh dollariga yetkazmaguncha tinchimayman. Bir so'm pul topsam 50 tiyini shularniki, dedi Shavkat Mirziyoyev. Taliban delegatsiyasi O'zbekistonga keldi. 16-oktyabr kuni Afg'oniston muvaqqat hukumati rahbarining o'rinbosari vazifasini bajaruvchi Abdul Salom Xanafi boshchiligidagi delegatsiya Termizga keldi. Bu haqda delegatsiya a'zosi Inamullo Samangani Twitterdagi sahifasida ma'lum qilgan. Muzokaralarda O'zbekiston delegatsiyasiga bosh vazir o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umurzoqov boshchilik qiladi. Tashrif chog'ida ikki tomonlama savdo, iqtisodiy hamkorlik, xavfsizlik va boshqa masalalar muhokama qilinadi, deb yozmoqda Inamullo Samangani. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, ayni damda muzokaralar boshlangan. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi muzokaralar Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilovning joriy yil 7-oktyabrda Afg'onistonga amaliy tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish doirasida o'tkazilmoqda. Ma'lum musavvirlarim,
Mani mehribonlarım, mani aka uka opa singillarim. Biz mani yerda ne azoblarni chekib yursak-u, ne qiyinchiliklarni ko'rib yursak-u. Qaytdagi migrantlarda soliq olish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak desa. Ey onajon, sizni sog'indim. Jonim onam. Ko'rmaganimga 4 yil bo'ldi. Mana shu yerda pul topaman deb, bola chaqa boqaman deb. Sovuqda sovuq demay. Qishda qish demay, yozda yoz demay. Mana bu yerda voy oq quloqlar biz to'g'rimizda nimalar desa ham, chidab ko'tarib yuramiz. O'zingni o'zbekga chiqib tur. Mana bunaqa gaplarni gapirib tursa, biz qanday chidaylik? Prezident qayerga qarayapti? Ve bular, bular kim o'zi bu kim? Biz mana bu yerda sarsoni sargardon bo'lamay. Kerak bo'lsa, vaqti kerak bo'lsa borga bir piyola issiq choy icholmaymiz. Men kechadan beri o'zimni kechira olmayapman. Shuncha million million xalq ko'chada sarson. Sanaqa sanlar issiq uyingda, ota-onangni oldida sanlar. Biz begona yurtda sarson. Ey, zavod och. 300 400 500 dollardan pul ber, boramiz o'sha yerda ishlaymiz. Va biz to'y ketdik. Nimaga buncha bizga pichoq urasanlar? Biz sanlarga nima gunoh qildik? Nima gunoh qildik? Ayt! Nima gunoh qildik? Ayt! To'y ketdim. To'ydim. Ey, o'ltirsang o'ltir. Nima qilsang qil. Lekin musofirga tegma. Tegma. Yerdagi azobni bilmaysiz. Mana ketki. Ey, bir marta ey ishlab ko'r. Podvalga chiqib tush. Ko'chaga kir. Chiq. Ey, maytdagi azoblarni ko'r. Bu gapni borki, hayotda gapirmaysan. Mana musofirlarimga tegma. Mana aka-ukalarimga, opa-singillarimga tegma. O'zi itdan. To'yib ketganmiz, to'yib adob bo'lganmiz. Saniki ortiqcha. Alishermisan? Bu gapingni boshqa aytma. Aytma, chidolmayman. Chidolmayman. Agar yoningda bo'lganimda o'rgan, yorardim, yorardim qamalib ketsam ham. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Azizlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, sog' omonmisizlar? Men Qurbonali Darvesh, Surxondaryo Sarosiyo uzundan goyunda, goyi bunda, goyi xud, goyi behud degandek. Men bir 8 oy bo'ldi safardaman. O'zi bu siyosatda ishim ham yo'q edi, qiziqmasdim ham. Lekin hozir chiqib, mana saytni ochsam bir Alisher Qodirov degani bor ekan, bir katta tovoq, katta dahon. Avvalambor senga ukajon, birinchi so'zim shuki, sen o'zingni yaxshilab borib miyang achiganmi? Borib Toshkentda bir duoxon, mullolar ko'p, o'zingni bir o'qitgin. Men mana bir 8 oy bo'ldi safarda bo'lsam, bundan bir 3 oy O'zbekistonda bo'lsa, buyog'i mana yuribman shu nimadan, Qirg'izdan boshlab buyog'i Kazan, Ufa, Chebaksari, Nijniy Novgorod, Tula, Moskva. Bir oy Kavkazda yurdim, bir oy Krimda yurdim. Moskva, buyog'i Piter, mana hozir Piterdaman. Yuribman. Biz hammamiz joyi kelsa o'zbekmiz, o'zbekmiz, o'zbekmiz deb o'zbeklab manmanlaymiz, lekin o'zbek emas bugun kunga o'z qul bo'lib qopmiz o'zi buni olganda. Xafa bo'lma uka. Sen bu katta dargohga ishlab katta gapiryapsan, bilmayman u qayerdansan o'zing bilmaymanu. Lekin bu qadamiga men ko'ryapman. Men ko'rgan yigitlar qo'liga shpirga olib vokzal shpiryapti, aeroport shpiryapti. U uyda shpirga emas, bir cho'pni ham olmasi kerak u yigitlar. Lekin bolam, chaqam, yelim, diyorim deb ko'chalarda, vokzalda shpirib yuribdi. Yo'llarda shpirib yuribdi.
Geçen saat 3-4-5'lerde kör yapan Müslümana ayollar, Özbek ayolları köçe şüpürüp yürüptü Rusya'da. Bazı bu Toşkent'de sıkıda yürüp katta katta kapırgandan kora sen ozun kekin bir Rusya'ya hiç bulmasa bir 2-3 gün bir yürgen ben soğuklarda bir karakin için ben seni halini körey. Müsafir bulmasan müsafir kadrını bulmaysan dedim. Musafir bo'lmasang, vatan qadrini bilmaysan. Shuncha aytmoqchiman, uka, endi sal o'ylab gapir, bu emigrant o'zi bolam, chaqam, uyim, joyim deb berda ishlasa bu sovuqlarda. Vagonda yotibdi, bir vagonda 7 kishi, 8 kishi. Bitta xonaga yotibdi, bir 10 kishi, 12 kishi. Yediganini bir nimasi yo'q, uni yotar joyini ko'rib men o'zim hayron qolyapman. Qanday holda bu uyda agar bu halde yatsa hatun ne vuru abcağını çıkaradı bu körpanın kirböptü deyip. Bir de yatışıptı bir su yok vagonda. Cay yok bir su. Bir duş kılışka bir nama kılışka bir halatı yok. Kumbuyu yertelap azonda tur yaptı saat 7-8'dan keşkuru saat 7-8 geçe işli yaptı. Bu degen gap bu nama bu uylap gapır uka. Bu imigrant sanga bersin mi? Xotiniga, bola chaqasiga bersin mi? Yo bir to'y maraka qilsin mi? Uy qursin mi? Bu qanaqaga bir o'ylab gapirish kerak-da. Joning amon bo'lsin ukam. O'zingni yaxshilab bir o'qitgin qayerga bo'lsa ham. Sal o'ylab gapirgin. Meni ishim yo'q, hayman yuruvchi odamman, go'y unda, go'y bunda. Lekin Alloh mana bu yigitlarga inson bir ko'rib rahming keladi. Ko'pini ko'rdim, holiga ko'rib, men aytayapman, biz bola yigitlar qo'liga shpirgi lapatka endi kelgan narsa ishni qilyapti. U ko'chaga alkash bo'lib yotmayapti, yo boshqa nima qilmayapti. Xudoyim duo qilaylik, shularni baxti iqbolini bersin, omatini bersin. Yurt amon bo'lsa, tinch bo'lsa, bu endi qay yurt endi agar O'zbekiston agar qozib chiqargan tillosini undan birini bersa O'zbekiston xalqi bunday lo'li jo'gi bo'lmaydi. Qul bo'lmaydi. O'zbek o'z qul bo'lib qoldi uka. Sen o'ylab gapir, tavqilanat galistikni bo'yningga taqib, hurpaytirib sochingni tarab gapirgandan ko'ra bir xalqni o'yla. Sen deputat bo'lsang, inson bo'l. Va haymoqni joz bo'lib hammani bu tupikka tiqma uka. Agar arzoil bo'lsang, meni jonimda olasan, lekin men borliqni gapirdim. Sog' bo'l, omon bo'l. Barchalaringizga omad, tinchlik, sihat, salomatlik. Yaxshi kunlarda ko'rishalik. Vatan tinch bo'lsin. Alloh taolo mana bu kelgan balo ofatlarni o'zi ketkirsin.